Yig'lamaymiz, qo'rqitib yubordingiz. Travma qolmasin manda ham sizdan keyin. Semirib ketyapsiz да, значит. Qarang, asalim, nimaga semiryapsiz, bilmaysiz a? Mayli. Nafasingiz qisyapti. Voy, rahmat, o'lib qolmayapsiz, значит. Qarang, nafas qisib birdaniga o'lish ham mumkin, siz o'lmayapsiz, tushunyapsizmi? Bu yaxshi natija. Semizligingizni qabul qilishingiz kerak. Yog'laringizga har kuni minnatdorlik yozasiz: "Yog'larim, yaxshiyam sizlar mani bellarimda, sonlarimda, bilaklarimda borsizlar. Agar sizlar bo'lmaganinglar..." Man siz ustingizdan kulmayapman. Mayli, keling, boshqa yo'lga o'tamiz. Pul topishingiz qanaqa? Ishlaysizmi, ishlamaysiz? Ishlamasdan semirish, bu bilasizmi, qanaqa katta kuch? Hozir qanaqa baxtda yurganingizni bilmayapsiz deya, asalim. Bu semirish, bu aslida baxtning bir belgisi. Siz baxtli insonsiz. Siz o'zingizni sevasiz, значит. Просто yog'laringizni sevishingiz kerak. O'zingizni sevasizmi? Shu yog'laringizni sevishga o'tishingiz kerak. Nimaga man sizga yordam berolmayman, tushunmadim. Hozir konsultatsiyani pulini to'ladingiz a siz? Pulini to'la, bo'ldi, mayli. Yordam berolmas ekan, pulini to'lagan bo'lsangiz, mayli, bitta konsultatsiyani pulini to'lagan bo'lsangiz bo'ldi, yog'ni anaqa qilmay.